Хамиги салом интернет слеблен дадо. Бугунги видео сизге планда бумаген видео иде, но ойладымки мына олдынге чатботны кандай фойдаланыш хакыда видео чыгармагандым. Факат сизге чатбот чыкты деп хабар берудым. Торумы? Буны тугрылаш вакты келди деп ойлойман, чүнки хазыр сизге маша видеону көрүп болганыңыздан кийин яңгы чатботны колуңузга алышыңыз мүмкүн. То есть телефоныңызда болады, Telegramыңызда болады демокчумун. Кандай колуш ва кандай ундан фойдаланыш хакыда сизге бугунги видеодо кыскача түшүнчө беришке аракет кылыман. Келин сразу бирикте плюс-минус тарафларынын түшүнүп алыйлы, шу нерсени келишип алыйлы. Бу чатбот, алдыңкы чатботтан фойдаланып келген болу бар ва бу видеону биринчи мартып көрүп аткан яңгы трейдерлер бар, туурабы? Холос, алдын иштеткен трейдерлер ва азыр яңгы мына шу видеодон кийин чатбот барлыгын билип, биздин группабызга кошулуп аткан яңгы трейдерлер бар. Шунинг үчүн хаммага умумий кылып, түшүнүрлү кылып, жоюп көрсөтүп беришке аракет кыламан. То есть бу видеодон кийин сиз у чатботнун ичинде адашып калмайсыз. Холос, чатботну жаратып атканыбыздан максат ва бу видеону чыгарыштан асосий максат нима? Биринчиден, алдынги кичкене айбыбызды, то есть түшүндүрүп бериш керек болгон жайыбызды түшүндүрмөстөн кеткен экенбиз. То есть өзүбүзгө жараша биздин деген проблема бар. Ул нерсени сиз менен энди жоюшуп отурмайбыз, туурабы? Хаман өзүгө жараша өзүнө катадыр канакадыр болсом давление. То есть мен өзү русчадан өзбекчеге перевод кыламан, хапа болмайын достум. В общем, азыр мен хакымда эмес, азыр чатбот туурасында гаплашабыз. Бу чатбот сизге телефоныңыздамы, компьютериңиздамы бир кыл иштейди. Кыскача максаты, чатбот нимеге керек? Чатбот сизге умуман трейдерлерни бошламокчумусуз ёки просто ёнида ўтиб кетибсизми, қизиқ қўймоқчимисиз ёки кимдир сиздан сўраса, шу ҳақида азгина тушунчаз бўлиш ҳоласиз, то есть темада бўлиш ҳоласиз, кимдир нимадир ҳақида гапириб қолса, кругингизда у бу ким трейдерлик ҳақида гапириш бошласа, сиз мундай четтан қараб туриб нима деяпти, қанақа у деб айтган гапига ишониб кетавермасдан, ўзингизни шахсий фикрингиз бўлади. Ниятим янги трейдерларнимми, анчадан бери ишлаб кетган трейдерларнимми, кўзини олдидан мындай розовый очки дейди-ю русчасига, розовый очкисини ечиб ташлаш, дунёга сал бошқача кўз билан қараш ва янги касбни қўшимча касб сифатида қабул қилиш. Оддий қилиб, олдин биз фойдаланган нарсалар, ҳозир ҳам фойдаланиб кетган нарсаларни чатботда адаптатсия қилишга ҳаракат қилдик. Ёрдам беради, сиз учун ҳам фойдали бўлади деб умид қиламан. Шунинг учун киммидир мана шу чатбот юлини осон қилган бўлса, қанақадир чумаган ёки yelkasidagi ozgina bosimmi, ozgina bo'lsa ham hayotini yengillashtirgan bo'lsa, men o'zimni, to'g'ri, bahoyatda xursand deb hisoblayman o'zimni. Shuning uchun bugungi videoga hozir gapni cho'zib tashlamaydi. Hozir cho'ta stupleniyani 1 minut gapirib yoki 15 sekund gapirib сразу boshlayman deb o'tirdim. Просто men sizlarni sog'indim. To'g'risi, men sizlarni juda ham sog'indim. Qanaqadir sababi bo'ldi. Mana shu sabablarga ko'ra ko'pchilik bilmaydi. Kichkina kurgun biladi bu narsani, nimaga men yo'qligimmi, nega men yo'q bo'lib qolganimmi va qanaqa narsalarni boshimdan kechirganimni kichkina kurgumga bo'lishganman. Shuning uchun xafa bo'lmay, o'zimni sabablarim bor edi. Hozir bo'lsa sekin tempga kirishamiz. Haftada hatto bir marta bo'lsa ham sizga moshni qilib, sochni qilib bitta video chiqarishga harakat qilaman. Ja va'da berib tashlamayman, chunki va'da bergandan keyin uni bajarish, uni bajarmasang agar qolib ketsa, hozir mani holatimga o'xshab, g'alati bo'lib qolar ekan. Men o'zim yoqtirmayman unaqa narsalarni va qolib ketgan temalarni ham yana yoritib borishga harakat qilaman. Bu narsa qolib ketmaydi. Mani to'g'ri qabul qiladigan bo'lishi uchun kattadan katta rahmat. Boringizga shukr. Birligimiz yo'qolmasin. Endi bo'lsa videoga kirishamiz. Keling, hozir biz chatbotni qattan olaman degan masalani yechib olamiz. Siz agar hozir shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, Telegramga kirasiz. Telegramda Dado Trader deb yozasiz. Aynan mana shu Dado Trader kanaliga kirasiz, obuna bo'lasiz, to'y podpishchik bo'lasiz shu. Qanaqasi sizga qulay bo'lsa, shuna qilib qo'yasiz. Чатботты пасрода, мана мен бетте, агар видеоны хозир көрүп аткандар үчүн, мана мен бу значок сизге чатботты ачып берадым. Кирдиңиз ам дейлик чатботка. Старт тугмасыны бостик. Старт тугмасыны босканымызда дадо деп жазылган жазуу чыкты. Кем ам бетте кнопкалары бар. Кнопка тугмача кимге канака кулай болсо. Сразу айтмакчыман, минимализмни ушашка аракет кылды. То есть, азыр ким нима борлугида көз ойноп кетет. Мисалы үчүн мына кадар туурабы? Сал болсо ам нокулайроо, то есть котушу башлайды. Азыр яңгы серверге өткөнүбүз үчүн чатбот котушу секунд, то есть kamida 2 barobarga tezlashdi. To'g'ri, umuman qotmasligi shart. Endi qarang, qattan olaman deb aytganlar uchun. Hozir misol uchun chatbotni oldindan ishlatib kelayotgan bo'lligi, siz bemalol mana bu yerda
контроль панель деген болар торым, барбур качондыр босы көргенсіз. Оповещение келерді, что ішке тақылач отты, деген оповещение келерді, ма бұл арсаны көріп тұрардым, болы көріп тұрышарды. Енді болса, бұйышекінен сізге очы беремін, бұйышек бір марта очылады, ва орқасыдан епылады, құфыланады болды, кәліт отварылады. Ешке чат бұдке, қайтыш болмейді. Хова тұрамы, ма бетті кі бор информацияны қамасын арек отады, ва яна қушымшасы білен өткен болады. Шын үшін, бұл арсаны беймолол қойварып, яңгі чат бұдке қадам қойшыз мүмкін. Келесі білен контроль панелі босамызды. Хозыр контроль панель дегенімге натур үшімен контроль панель, фақат олдындан чатбот ішлетіп ке өткен бұсыз, сізді машып контроль панель вайк пасыдегі тұғмачалы болады. Агер сіз хозыр енді бірінші марта чатботты өч өткен бұсыз, сізді онақы нәрсі бұмейді, сізді мамынақы езу, дадо деп кодта езу чығады, ва тегеді 1, 2, 3, 4, 5, 6-ті тұғмачасы пайда болады. Эргономика бойынша анша қолай ва интуитив десе болады. Бірінші орында көзгенім аташаны болды. Тепадегі 3-ті тұғма. Бетта бинари форекс крипто. Бланы хозе тухталмейміз деді, сәл пасыдеге тугмачалы білан, бұна тугмачалы ва хоначалы десе болады. Мысал үшін, тех ярдамге кірдіген бұсыз, тех ярдам болымы сізге яңгі дарсыны мейкем отты деген совал, агер сіз қызықтыры деген бұсы. Шетті босасыз. Екі мұсын бұд қотып қоғатты деген совал сізді қызықтыры деген бұсы. Шуны арсаны босасыз. Хозырча екті совал. Тоғыр үшіні, хозырча екті совал. Ертеге mana sizda qanaqadir muammo bo'lib qoldi deylik chatbotda. Siz o'sha muammoni sal tushunmadingiz. Biz harakat qilamiz shu muammoni joyida hal qilish uchun. Yo bo'lmasa siz yana kimdir yana boshqa odamga 2-3 ta savol tushish boshlaydi-yu. Biz harakat qilamiz umumiy qilib tex yordamga joylashga shu savolning javobini. O'ylaymanki mana to'g'ri tushundingiz. Endi orqaga qaytamiz. Aytmoqchiman, pastidagi knopkalari mana bu lobbyga chiqish, mana bu lobby deyiladi. То есть PUBG o'ynagan bolalar bilishadi lobby nimaligini. Mana bu bo'lsa orqaga qaytish. То есть, келесі навигацион пасадегі кнопкалары хамасы навигацион кнопкалық сопланады. Лекен, мамбы бокстан ташқары. Боксны боса деген бұсы. Бізді мамбеті бір дүния тұғмачалы чықады, 10-ті тұғмачы чықады. Бұл нымалеге хақыды, келін хамасыны бірма бір босып, сіз білен бірге отамызы. Еш нәрседен қоғытырамын, адашып кетмейсіз, хамас хақыды гәпілашып отамыз. Біріншісі, брокерлі. Брокерліні боса деген бізде, мәбетті сылқы чықады. Так, перейтіні босамыз. Бәтті бізді бинари брокер, форекс брокер ва крипто маркетплейс манзілләрі бар. Озыр фишинговый ва фальшивый дейді ма. Екі бұмысам брокер оригинал страничкасын копировать қылып, кучер варчады, өзіге алоқыды домен қылып. Мысалы үші, оде қылып еделі бинари деп, сөлші аны, инглишаны, русчеге өзгертірады, көрінішті бір қыл, лекен болсы, ішідегі малымот, ішідегі егесі, ва база мұман қарқыл болады. Шын үші, адаш қомасылы үші, айна машы брокерлі қаторыдан фойдаланшызы маслахат берімам. Яна өзіз боласы, масызы мәчбур қымеймам. Енді қарайын, алоқыге болса деген бұсы. Қанақадыр мүджізі yuz berib, bizamdan aloqani yo'qotib qo'ydingiz deylik. Bitta siz Instagram, YouTube kanal, Telegram kanal, TikTokga ham yangilaymiz. Hozir endi qaytganim uchun TikTokga ham yangi videolar yozamiz. Chatbotga bosadigan bo'lsa, Dado chat aytgancha Dado chatni bosadigan bo'lsangiz, unda bossa to'g'ridan-to'g'ri otkrit prilojeniye. Mana bu yerda chat bor. Dado chat. Mana bu yerda xohlagan savolingizni bolalarga berishingiz mumkin. Sizga shu savolingizga javob berishga harakat qilishadi. Bilishmasa, mabodo mandan so'rashadi. Men harakat qilaman sizga to'liq javob berish. Xullas, bu yerda hammasi siz uchun oson bo'lib qo'yilgan desa bo'ladi. O'sha orqaga qaytamiz. Bank bosamiz. Hozircha kengilarni ko'rsatib boraman. Bank bosadigan bo'lsa, bu yerda bizda ADV Cash, Buyer, Tinkoff. Tinkoff endi bu Rossiyadagi yurgan do'stlarimiz uchun va Best Change. Misol uchun Best Change ga kiramiz. Bu yerda siz nima qilishingiz mumkin? Best Change da siz bitta valyutani boshqa valyutaga o'zingiz uchun juda ham foydali kurs bo'yicha almashtirishingiz mumkin. Yoki bo'lmasam sotishingiz yoki sotib olishingiz mumkin. Xullas, onlayn valyutchilik qilishingiz mumkin mana shu tarzda. Мысалы үшін бүгін валюта, бүгін мысалы үшін доллар, рубль сабыды қарай деген бұсыз. Бүгін 110 болған бұса, ертеге 130 болса, 130-ді сотшыз мүмкін, я болмасам, ұндан башқа чақыр. Полес, валютчиклікні сүйіне деген болы бұса, азгенайым чүнсі, бұн арсадан ұзыны фойдасын шығарады. То есть, доғыр чүндіз деген өмейтімі. Тинков Блэкке болса деген бұсыз, сіз өзізге Россия дейірген болы үші. Карта заказ қырышыз мүмкін, сізге курьер оқи берады. Просто қол қоясыз, картаға керекті болған мәліметтерді сұрайды, шу мәліметтерді бересіз, қалас, бұл нәрсені шұғырлашып кетпейміз. Мысалы үшін Payeer-ге отамса, қазір Payeer-лі хамасы ішлеватты пока что, Payeer-ге кіреген болсыз, бетем электрон кошелек, бұл біздің электрон кошелегіміз. Официал электрон кошелек Payeer машинақы, агер мобода сіз басқа фишинговый сайтке кіріп қалады деген болсыз, сіз пулларыз жоқ болып кетші тұрған деп. Шұның үшін иложи борынша текшірілген сайтларда ішлесеңіз ва текшірілген манзілдерден пайдаланшыңыз мәслихат беремін. Мына бұл екіншісі оддай қылып айтады деген болсыз, нафақат криптовалюта, бетте қалаған валютаңызды ішлесеңіз мүмкін. Мысалы үшін USD, мысалы үшін долларды рубльге алмастырсыз, яки тескерісі. Хамасын шотта
qilishingiz mumkin. Va xolos bu hammasi sizni qulayligingizni oshirish uchun принять всё, то есть цифровой кошелёк, hammasini ko'rib chiqishingiz mumkin. Bo'ldi, bu narsaga hozir to'xtalmaymiz, biz hozir onlayn bank haqida gapirmaymiz, просто sizga qanaqa imkoniyatlar borligini ko'rsatib berdim. Tushundingizmi? Brokerlar, aloqa, bank. Mana brokerlar, bu aloqa. Brokerlar aloqaga chiqish va bank. Hammasi mana bu yerda bitta joyda joylashgan. Qatta ekan deb qidirib yurmaysiz. Kirasiz, kerakli tugmani bosasiz va kerakli manzilga o'tasiz. Orqaga qaytamiz. Android APK. Endi qarang, Play Market'da sotiladigan juda ham ko'p, juda ham ko'p приложениялар bor, to'g'rimi? Android telefonlarga. Android telefonlar uchun adashmasam 230 ta mana. Sotiladigan Pro versiyasi, men ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'pchiligida premium versiyalar bor. Spotify, yoki bo'lmasam KineMaster. Kimga qanaqa приложение kerak bo'lsa, hech kimga hech narsa to'lamasdan просто скачать qilasiz, установка qilasiz, foydalanasiz. Tekshirilgan, hech qanaqa virus merosi degan narsa yo'q, hech qanaqa shaxsiy danalaringizni ko'chirmaydi, hech qanaqa sizga zarar qilmaydi. Agar qanaqadir telefoningiz qo'rqib ketib, установка qilmagan bo'lsa, telefoningizga zarar qiladi deydigan bo'lsa ham, ahamiyat bermasdan bemalol установка qilib ishlatishingiz mumkin. Yo bo'lmasam tekshirish uchun umuman boshqa levi telefonda установка qilib ko'rishingiz mumkin. Agar o'zingiz telefoningiz установка qilmoqchi bo'lmasangiz, xolos bu tradingga aloqa joyi yo'q. Просто men o'yladimki, что bolalarda bor-ku. Nima qilibdi, просто так bersak bu narsalarni. Olasiz, foydalanasiz. Misol uchun hammasi premium versiya, hech qanaqa reklamasi, boshqa narsasi yo'q. Hamma o'zi uchun kerakli qiziq приложениеni topadi degan umiddaman bu yerda. Endi orqaga qaytamiz. Box bu qo'shimcha ma'lumotlar. Mana bu yerdagi box ko'ryapsizmi? Bu mana bu darslarga kam taalluqli joy bor. Asosiy multimediyani korobka desa bo'ladi buni. Kirdingiz, bu yerda o'zingizni vaqtingizni yaxshi o'tkazasiz. Audiobox. Audiobox endi bitta not tarafi bor. Bitta not tarafi bu hammasi ruschada. Ruschani bilasiz ko'proq, men ruschada eshitaman, shuning uchun aybga bermaysiz. Agar harakat qilib ruschani tushunmoqladigan bo'lsangiz, dunyo qarashingiz sal bo'lsa ham, sal emas, ancha munchaga o'zgaradi va juda ham ko'p foydali ma'lumotlarni olishingiz mumkin. То есть, oddiy qilib aytib qo'yaylik, xo'p, kimdir qanaqadir tilini o'zgartirishga yoki bo'lmasa boshqa narsa qilishga da'vat qilayotganim yo'q, sirasib kerak emas menga bunaqa narsalar. Men sizga просто kerak bo'lsa olib ishlating, kerak emas bo'lsa kirmang. Men sizni bu yerga majburlayotganim yo'q. Bu yerda hamma biznesmenlar va umuman motivatorlar, masalan, Iskak Pintasevich, Bill Gates va shunga o'xshagan hammasi audio formatda. То есть 12 soatlab, 7 soat, 5 soat, undan ham ko'proq chiroyli ovozda, diktsiyasi normalni, то есть maniki o'xshagan g'adir budir emas. To'g'ri, chiroyli audiokitob. Endi orqaga qaytamiz, xuddi shu narsani EPUB Books'ga bosadigan bo'lsak, bu yerda nima? 361 ta fayl bor. Bu yerda ham kitoblar, faqat ruscha. Sразу xafa bo'lish kerak emas, men to'g'risi o'zbekcha kitoblarni faqat sizga video tayyorlayotganda yoki bo'lmasam siz bilan gaplashayotgan paytda harakat qilaman o'zbekchaga perevod qilishni. Shuning uchun aybga buyurmay aytmoqchiman, agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol kirib olib ishlating. Men sizdan bu narsa uchun bir tiyin so'ramayman. Bularni hammasi pulga sotilgan, pulga yozilgan, hammasi elektron variantga kitob qilib o'tkazilganugacha, xolos hammasi normal pul turadi. Ikkalasini audio knyiga bilan oddiy mana bu elektron knyigani qo'shadigan bo'lsangiz, mingtadan ko'p kitob bor bu yerda. Hammasi siz uchun bepul, do'stim. Musika kramsa. Musik mana mana bu biz eshitadigan musiklar. То есть mana bu yerda musiqa qidirishni bosadigan bo'lsangiz, sizni boshqa botga o'tkazadi. Beta siz misol uchun boya tekshirib ko'rdim, hali ishlayotdimi, ishlamayotdimi. Просто периодически mana bu music botlar авторский правоni buzgani uchun o'chirib tashlashadi. Telegramdan o'zimiz uchun maksimal foyda olish uchun botlardan foydalanishni maslahat beraman sizga ham. Men chista qidirganim, bet o'zbekcha qo'shiqlar bor ekanmi desam, Shohruh просто mana eshitadiganim, misol uchun Shohruh rep eshitgan bo'lsam, Shohruhni tekshirib ko'rdim. Kim Shohruh rep eshitsa, kommentariyada layk yoki bo'lsam Shohruhga respekt deb yozishingiz mumkin. Kimdir eshitmasa, men пожалуйста, layk bosmasdan mabodo hech narsa yozmasligingiz mumkin. Oddiy qidirish uchun sizga yordamchi. Endi qarang, Dado SoundCloud. SoundCloud betta mana 45 ta bo'lib bor. Bu yerda biz o'zimizni eshitadigan. Misol uchun hozir siz bilan video yozayotganda maza qilib, sekin muzikani yoqib qo'yib yoki ishlayotgan paytda naushniklarni taqib olib, sekin muzikani eshitib, bular ham hammasi ruscha, inglizcha, sizni majbur qilayotganim yo'q do'stim. Qanaqadir menga o'xshab yoki bizga o'xshab hamma videoni yoki hamma audio knyiga yoki qo'shiqlarni biz bilan birga eshiting demoqchi emasman. Maza qilib xordiq chiqarib ishlashingizni xohlayman xolos. Endi bizning asosiy mavzum eshitadigan Miyagi, Jahkalib, Eminem shularni hammasini polkalarga bo'lib qo'yganmiz. Misol uchun mana bu bo'lsadigan bo'lsa, sizga tekst va shularni o'zi pastida yuklanadi. Chatbotni yana bitta qulay funksiyasi desak bo'ladi. Miyagi tekst to'riga kiradigan bo'lsa, bu yerda mana tekst va pastida hozir muzika keladi. Mana muzikani skachat qilib eshitib o'tirishingiz mumkin. Пожалуйста, hech kim sizga bu yerda urushmaydi.
Orqaga qaytamiz, muzikani ko'rdik, endi qarang, filmga kiramiz. 12 ta film bor. Hammasini nomerlab chiqamiz, chunki adashib ketmasligimiz uchun. Yana qanaqadir tuzoqroq kino ko'radigan bo'lsa, shetga joylashimiz mumkin. Masalan, 5 ga kirdi. Boylerni. Bu ham xuddi shu oddiy qilib aytsa, infotsiganlar haqida. Telefon qiladi, quloqingizga tepadi, hisobingizni oladi va sizni 3 ta harfga jo'natadi desa bo'ladi. Xafa bo'lmang, to'g'ri tushuning degan umidda aytaman hammasini. Birinchi qiladigan bo'lsangiz, bitta siz ofitsialni treylerini ko'rishingiz mumkin. Nima haqida? Agarsizga yo'qsa, shu narsani bemalol ko'rishingiz va kino nima haqidaligini qisqacha ma'lumotini ko'rib olishingiz mumkin treylerini. Agar siz boyler rom qilib tepadagisini bossangiz, mana qisqa cho'qi bilan. Uni sizni boshqa tarafga jo'natadi. Aynan mana shu videolar qayta joylashganiga. Yana bitta narsa sizga. Agar siz shu kungacha internetda sizni 1 terabayt joy borligini bilmagan bo'lsangiz, bugun bilib oldingiz deb hisoblasangiz bo'ladi. 1 terabayt. Uncha-muncha odamni telefonida yo'q hozir misol uchun. То есть терабайт 1024 гигабайт. Терабайтga o'tdi. Hozir tushuntirib beraman nima haqida gapirayotganimni. Android, iPhone, Windows. Android, iPhone, Windows. Uchala sistemaga ustanovka qilsa bo'ladi bu narsani. Google akkauntingiz bilan kirasiz yoki elektron pochtangiz bilan kirasiz yoki bo'lmasa, mana bu skaneruyuvchi QR kod desa, mana bu QR kod bo'ladi. Siz telefoningizdagi mana bu Terabox ustanovka qilgan bo'lsangiz, kompyuterda foydalanish uchun mana shu Terabox'ni skaneruyuvchi qilishingiz mumkin. Bu yerda yozib qo'ying: "Открыть приложение Terabox, нажмите мой аватар, используйте функцию сканировать QR код". Ну, то есть телефоныңызда бар, әле сез ноутбукыңыз яки компьютерыңызда ishlatmoqchi bo'lsangiz, mana QR kodni skaneruyuvchi qiladigan значок bo'lsasiz, mana bunaqa bo'ladi va bu sizni avtomatik login qiladi. То есть, siz telefoningizdagi bor narsani mana bu yerda ham ko'rasiz. Terabox bu nima bu desangiz, bu oblachnoye xranilishche. Oblachnoye xranilishche, agar o'zbekchaga перевод qilishga hozir imkon bersa, o'zbekski. Первое по всем английский опода, mana boshqa qilaylik. Так, всегда переводить английский, бу английский мас. Так, язык страницы не английский. Вы за русский готовы лачим с керек. Озар, айбге бюрмисес хама созлана узбеча переводана, может, бальмасма. Перевести. Так, брэмми гигарматор гигабайт, бу еще айбулан, брэнчо онлайн, болютли, хотра. Ну, это тоже очень дизгия умитам. Эр каты тэ дурка на кадр, чу наш сас джой бузы. Хардоим гиде, гугл перевод сазге, йордам че болады. Болды, бунда тухтам имезе. Bugun yoningizga 1024 GB oldingiz degan kimgadir bu sovg'a, kimgadir bu yengillik, kimgadir bu anchadan beri ayon, просто oling, foydalaning. Endi qarang, qayerdan kino olaman? Boiler room'ga bosadigan bo'lsangiz, перейти. Nimaga aynan mana shu joyga kirishingizni maslahat beraman. Chunki sizda ertaga skachat qilish imkoniyati bo'ladi. Skachat qilish uchun betga kirishingiz kerak. То есть registratsiya qilishingiz kerak, oddiy gap bilan. Yo bo'lmasa, mana buni ko'rib o'tirishingiz mumkin. Ну, то есть качествосы va sifati уже boshqacha bo'ladi. Masalan, siz o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, oldinga ketmaydi yoki xolas yoqdingizmi bo'ldi, siz tegmasligingiz kerak. Agar mo'bada ozgina orqaga yoki ozgina oldinga yurg'izib yuboradigan bo'lsangiz, yana boshidan boshlanadi. Bu narsa sizga yoqmasa, demak, siz skachat qilasiz yoki bo'lmasam registratsiya qilib bemalol player funksiyasidan foydalanishingiz mumkin. Так, ko'p ketyapmiz albatta. Demak, bu narsani hozir siz bilan tushundik. Так, orqaga qaytamiz. Так, mana bu pastdagi informatsiya, masalan, infoni bosadigan bo'lsak, mana bu video haqida, aynan mana shu kino haqida qisqacha yozilgan, chiqarilgan yili va hokazo va hokazo. Mana bu boiler room boyiga narsalar mana shunga ko'chirilgan. Pastdagi navigatsion, mana buni bossangiz lobbyga chiqasiz, mana buni bossangiz orqaga qaytasiz. Keling, lobbyga chiqsangiz, mana bunaqa boksdan yuqoriroqqa chiqib ketasiz. Agar buni orqaga bosadigan bo'lsangiz, boyi kinolarni bitta orqaga qaytasiz. Yana orqaga qaytadigan bo'lsangiz, boksga qaytamiz. Bu narsani to'g'ri tushunasizga umidaman. Hammasini imkon qadar intuitiv bo'lishini harakatini qildik. То есть, hozir lobbyga chiqamiz. Endi qarang, informatsiya, info har bitta joyda o'ziga yarasha. Masalan, siz hozir lobbydasiz, hozir aytayotda Dado Trader, salom jigarim. Bu bo'limda sizga Binary Forex, Crypto Box, TechYordam bo'limlari keltirilgan. Har bitta bo'limda sizni qiziqtirgan va juda foydali ma'lumotlar joylashgan. Ma'lumotlarni olish uchun yuqoridagi tugmani birini tanlang. То есть, hammasi o'zbekcha, men sizlarga ishonaman, 100% odam tushunadi bu yerda. Endi qarang, keling, binariy bo'limidan boshlaymiz. Binariy bo'limini birinchi qadam, tradingga birinchi qadam qo'yishlardan hisobida ko'rishni maslahat beraman. Bu yerda bilasizmi, bu 50-50. Aytmoqchi bo'lganim, hozirgacha ishlab kelayotgan, misol uchun men hozirgacha ishlayman. Menga qo'shilib yoshi 50 dan o'tgan odamlar ham shu narsani ichida yurishadi. То есть, puli bor, просто o'zini qo'ygan 100 dollarga yoniga, ya'ni 150 dollar qilishi xohishi bo'lgan odamlar, misol uchun 50 dollar yoki bo'lmasam 60 dollar, 100 dollar kimga qanaqa? То есть, bu hech qanaqa totalizator yoki bo'lmasam qanaqadir kazino emas. Ular уже опытный трейдерлар, ular уже biladi qanaqa harakatlar bo'lishini. U yoki bu vaziyatni ko'rdimi? Taxminan qatga narx harakat borishini уже oldindan biladi, shunga qarab brokerlarni ishlatadi. То есть boshdan oyoq hech intirib olish niyati yo'q. Tochichasiga bitta odam menga aytdi, adashmasam, kam-kam xurom, hamisha xurom. Ну,
o'ylaymanki, oramizda tojik bo'ldi bo'lsa, to'g'ri aytdim deb umid qilaman. Perevodi kam-kam yesam ham, har doim yi yoki hamisha yi, то есть bir martada katta luqmani olib qo'yib, yomon ko'ringandan ko'ra, kam-kam bo'lib-bo'lib qilib, maza qilib, o'zingizni pulingizni brokerdan chiqarib yuborib va qo'shimcha ustida foyda bilan yurishni ma'qul ko'radigan odamlar haqida aytmoqchiman hozir. Demak, hozir binariy darsligi o'zi agar bo'lib joylashtirgan bo'lsa, joylashtirilgan, demak, binariy darslar masalan 10 taga bo'ldik, undan oldin где-то bir 20 ta edi, adashmasam, hammasini bitta joyga qilib, men xohlaymanki, shu siz 20 kun, 30 kunlab zerikib ketishingiz. Men xohlaymanki, chatbot sizga maksimal tez dars va tez informatsiya berishni xohlayman. Endi yana bitta fishkasi, oldin foydalangan bo'lib biladi, shu bitta dars olganingizdan keyin ertasi kuni dam olishingiz kerak. Indiniga o'sha darsni ikkinchi dars sizga kelardi yoki ikkinchi dars o'tib bo'lsangiz, masalan, dushanba kuni birinchi dars oldingiz, seshanba kuni dam oldingiz, keyin chorshanba kuni sizga ikkinchi dars kelardi. Keyin payshanba kuni dam olasiz, juma kuni sizga uchinchi dars kelardi. Xullas, mana shunaqa ahvol bilan shanba dam olasiz, yakshanba kuni sizga to'rtinchi dars va hokazo. Yana dushanbada ham, seshanba o'qish, mana shunaqa edi. Endi unaqa emas. Bularni hammasini 10 kunda o'tishingiz mumkin. Maksimal limit bu 1 kunda bitta dars. Ertasi kuni ikkinchi dars olasiz, indiniga uchinchi dars olasiz. Sizga oldin ham va'da qilgan narsa mana shu. Yana bitta yengilligimiz aynan mana shulardan iborat. To'g'ri, har kuni bittadan dars olasiz. Qatga tushib qoldim desangiz, adashib qolmaysiz, tepada katta qilib yozib qo'yilgan binariy darslar. Demak, siz bitta dars olasiz, qatta olasiz, ya'ni binariyda olasiz. Informatsiyani bo'lsadigan bo'lsa, informatsiyada ham yozib qo'ygan. Endi yo xohlasangiz lobbiga chiqishingiz mumkin, to'g'ri, binariydan ham chiqib ketishingiz mumkin, yoki bo'lmasa bitta orqaga qaytishingiz. Bitta sizda nima bor? Binariy saytlar, binariy asoslari, binariy brokerlari, lug'at va hokazo. Endi qarang, binariy saytlarga o'tamiz. Binari saytlarda investing.com va tradingview bor. Investing.com bo'lsadigan bo'lsa, mana bu narsani to'g'rilab olish kerak, hali bo'lib to'g'rilamapti. Aybiga bermaymiz, bu narsa yo'qoladi. Hozir investingga ko'radigan bo'lsangiz, qanaqa tugma bu, nima bu investing deb hisoblasangiz, mana bu informatsiya knopkasini bossangiz, bu yerda hammasi o'zbekchada sizga yozib ko'rsatilgan. Endi qarang, investing mana bu knopkasini bossangiz yoki bo'lmasam o'zini pastdagi knopkani bossangiz, hamma knopka ishlaydi. Xohlasangiz tepaga chiqib turib, yo'qolib qolmaysiz demoqchiman. Oldingi versiyasini yo'qolib qolishingiz turgan gapida, bu yerda endi yo'qolib qolmaysiz. Birinchini bossangiz, sizga investing.com ochiladi. Aynan ekonomiki kalendar. Bu yerda siz qaysi yengillik, necha minutdan keyin qaysi davlatda, qanaqa kuchli yoki kuchsiz, nima haqida yengillik chiqishini ko'rishingiz mumkin. Oldin ham aytganman, hozir ham aytaman, yengilliklardan 1 soat yoki kamida yarim soat oldin yoki 1.5 soatdan keyin ishlash taqiqlanadi. Demak, bu narsani tushundingizmi deb aytaman. Orqaga qaytamiz, trading view ga kiramiz. TradingView'da mana buni o'tishish kerak. 2 martadan yozilibdi. Nu mana shunaqa joylarini payqab qoladigan bo'lsangiz, menga yozsangiz, mana shu joylarini to'g'irlaymiz. TradingView'ni bosamiz. Birinchini bosamiz, TradingView'ga kirasiz. Так, TradingView'ni asosiy bo'limida biz bu TradingView umuman foydalanishingiz uchun bepul deb hisoblasak bo'ladi. Lekin agar ertaga trading sizga foyda keltirishni boshlasa, sizga qanaqadir kuchliroq funksional kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol xohlagan versiyasini sotib olib, masalan Pro, Pro Plus yoki Premium hammasini o'zingiz uchun oyiga 30 yoki 17 dollar, 10 dollar sotib olib, hozircha sizga oddiy bepul versiyasi ham to'g'ri keladi. Chunki kerakdan ortiq boshingizni qotirib tashlamang bunga. Chartga o'tamiz, bitta biz asosan texnik tahlilni mana shu yerda o'tkazamiz. Masalan, shuni sizga oddiy o'zingiz brokeringizda ishlash funksionali kam bo'lsa, beta siz xohlagan instrumentlarni hammasi shu yerda joylashgan. O'zini hurmat qilgan, o'zini tejaydigan treyderlar texnik tahlilni qiladi-da, bo'ldi, borib o'zini ishlari bilan shug'ullanaveradi. Shuning uchun sizga ham bu narsadan foydalanishni maslahat beraman. Sizni biroq urishmaydi, biroq sizni beta so'kmaydi, hammasi siz uchun bepul. Ertaga pro treyder bo'lib ketganingizdan keyin xohlasangiz sotib olib maza qilib foydalanishingiz mumkin. Так, bo'ldi, bu yerda ko'p to'xtamaymiz, orqaga qaytamiz. Lobbiga chiqmaymiz. Informatsiya yana bir marta qaytaraman. Men hozir aytgan gaplarim biroz tez aytib tashlaganim yoki bo'lmasam tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, infoni bo'lsa degan bo'lsangiz, infoda hammasi yozib keltirilgan. TradingView nafaqat kripto treyderlar, balki fond va valyuta bozorlarida savdo qiluvchi va an'anaviy va hokazo va hokazo treyderlar uchun yordam beradigan qilib yozib bo'linglab yozib chiqilgan. Hammasi siz uchun. Просто mana bu hammasini ochiq yozib qo'yadigan bo'lsak, mana infoga bekitmasak, toshib ketardi bu yerda hamma narsa. Ko'zingiz chalkashib, boshingiz aylanib ketishi mumkin, shuning uchun mana shuni qilishga majbur bo'ldik. Orqaga qaytamiz. То есть binariy saytlar bo'limiga qaytdik, endi binariyni o'ziga qaytdik. Endi binariy saytlardan keyin asoslarga o'tamiz. Binariy asoslarni mana bu tugmachasi bor. Nima bu binariy asoslari desangiz, informatsiya binariy asoslar bo'limida binariy opsion va unda unga oid bo'lgan hamma ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Nima qilamiz? Demak, foydalanishga kirishish uchun yuqoridagi tugmalarni birini bosing.
То есть асосланы болса деген болса, бот сізге бинарлы трейдинг үшін сізге керек болатын мәліметтерді береді. Келе қазір мысал үшін Япон шамларын болсамыз. Япон шамлары график, техник, тахлил, чизықли, тахлил ва хоказа. Так, Япон шамларыны біз азгені адаштырып орыпмызды шекілі. Я адаштырмадық ма? Япон шамлары. Бинарлы асослары. Тоқты, агер мәшті бол адаштырген болса, хоз хамасын атата қылама. График, техник, тахлил ва хоказа, хоказа. Қарай адаштырып орышыпты. Келі хоз шу нарсан өзіге, орқай қайтамызды. Бошқа нарсан ем адаштырген. Хоз шу тузды сіз біле, бітті касиагыны топтей болы. MSG индикаторы. Айо, бітті шутты хат оқыпты. Ну, оз өзім үші өзі өлімі. Біраз өзі өлі, чтобы оп кетмастық үшін. Бұлдарыз, график фигуралары, япон шамлары ва шу нарсаны сәл чәл кешкі етті. Худы шу нарсаны, мана хозы сіз білен бірге көріп болдым, хозы ертеге ертеліптен болданы атата қынамыз енді, натору езіпті шегені үшін. Енді сізам болданы айбыны топып, ердан берасыз деген өмейтті мұ. Орқи қайтамыз, демей хозы сөтен орқи қайшке шошыл метрілік, тасы оқамыз орқи қайтмады. Беттіні мұ бұрын, бізі қоқылесе, ман бұ айнан машын MACD индикаторы қақыды оқышымыз мүмкін. O'zbekchada hammasi videoni ko'rgan bolalar bo'lsa, hammasi qattiq olinishi, nima bo'lishi, gistogramma, MSD chizig'i, signal chizig'i, hammasini bo'lib-bo'lib yozib tushuntirib berganman. Agar o'qishni vaqtincha xohlamaydigan erinchoqroq bo'lsangiz, xafa bo'lmang. Mana o'zim shunaqa erinchoqroqman, shunga sizni juda ham yaxshi tushunaman. Bemalol videoni yoqib, videoni ko'rishingiz mumkin. Xolos. Aytgancha, podpiskani obязательно оформить qilib, podpiskani bosib qo'yib, like va obязательно mana bu yozilgan kommentlarni yoki bo'lmasam o'zingizni fikringizni bildirishingizni kutib qolaman, do'stim. Bo'pti, orqaga qaytamiz. Orqaga qaytish knopkasini bosdik. Bizda binariy asoslari. Yana orqaga qaytamiz. Так, binariy asoslari, binariy saytlar, binariy darslarni tushundik. Binariy brokerlarga o'tamiz. Birinchisi bo'lsa, bu yerda siz bilan o'tgan brokerlarimiz bor-ku. Birinchi 3-ta tugmacha bu aynan binariy brokerlari. Mayli, bu yerda to'xtamiz. Lug'atni bosamiz. Lug'atni aynan trading lug'ati hammasi mana shu yerda yozib berilgan, hammasi. Endi eng kerakli boshlang'ich glossary deydimi? Boshlang'ich terminlarni shu yerdan o'rganishingiz mumkin. Yana qaytaraman, agar erinayotgan bo'lsangiz, oddiy qilib mana videoni bossangiz, просто videoni ko'rishingiz mumkin. YouTube kiradigan bo'lsangiz, YouTube o'zida shu narsani ko'rishingiz mumkin. Yana qaytarib aytaman. Menga siz poddeshkangiz juda ham kerak. Like, kommentariy va yaqinlaringiz bilan bo'lishingiz menga juda ham katta mukofot. Mendan sizdan menga boshqa hech narsa kerak emas. Puliz ham, qanaqadir sovg'alar ham kerak emas. Siz boringiz, men uchun katta sovg'a. Endi qarang, binary broker lug'at hammasini tushundik. Qiziq tarafi endi boshlanyapti. To'g'ri, bu bo'limni tugatganingizdan keyin sizda уже fundament bo'ladi. Mushni fundament asoslarini tushunasiz. Takoy texnический momentlarni qanaqa lot sanash, qanaqa take yoki stoplarni qo'yish va shunga o'xshagan sistematik narsalarni keyingi bo'limlarda o'tib boramiz. Keyingi boshlanayotgan treyderlar uchun aynan binariy bo'limidan boshlashni maslahat beraman. Chunki sizda уже tushuncha bo'ladi. Chunki bu yerda biz texnik tahlil va trading asoslari, xolos, oddiy support resistance dan boshlab, buqa, ayiq, trend chiziqlari va shu hammasini o'zimizani xuddi hozirni gaplashib turibman-ku, xuddi shunaqa versiyasida ko'rsatib berganman. Endi qarang, hozir orqaga qaytamiz. Так, endi Forex-ga kiramiz. Ko'pchilik Forex-ga o'xshadi. Ну, сразу Forex-dan boshlab ketsangiz, orqada qovotgan fundament sal qop ketayotgan bo'ladi. Ну, то есть Forex-ga ham fundamentni qo'shsak bo'ladi. Hammaga har xil. Ko'rilichi Forex darslari, da, Forex darslari og'irroq bo'lgani uchun, то есть ves kattaroq, minutasi uzunroq bo'lgani uchun, yo bo'lmasa qanaqadir erinchoqlik qilishayotgani uchun hali Forex darslari qo'shilmagan. Faqat sizga kerak bo'ladiganlari pastdan ko'rib chiqamiz. Bitta knopkalar ko'proq. Pastdagi informatsion knopkalarini bosmaymiz. Mana shu hammasini ko'rib chiqamiz. Bu yerda bizda 1 2 3 4 5 6 7 ta knopka bor. Birinchi Forex brokerlari. Bu yerga brokerlarga o'chqamiz. Birinchi mana bu 3 talik deymiz, mana top FX broker deb yozib qo'ygan-ku. O'sha Forex broker nomer 1, Forex broker nomer 2. To есть mana shu ikkalasidan bittasini tanlab, bemalol sovqani qilishingiz mumkin. Так, Dado indicators. Yana qiziq tarafi. Сразу aytib o'tmoqchiman, bu indikatorlarni hammasini faqat MTTOR terminali va albatta kompyuteringizda ustanovka qilasiz. Mana jonli efirdagi indikatorlar. Jonli efirda indikatorlar qatta o'sib bo'ladi degan hozir o'zida ham ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu videoni kanalga kirsangiz jonli efir bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun bundoq qiladigan bo'lsangiz, так, mana mana bu indikatorlarni qaysi biri? Hozir men bo'tgan jonli efirdagi indikatorlarni hammasini mana bu yerga qo'yib qo'yganmiz. Вот, sizga yana bitta sovg'a. Mana buni bosasiz. Sizda hammasi yuklanadi, zip-arxiv, zip-arxivni ochasiz. Mana bu yerda sizga chisto agar o'zingizni terminalingizni yuklab tashlamoqchi bo'lmasangiz, то есть tekshirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, так, отменить,
Tekshirib ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana terminal sizga. Translyatsiyadagi bor indikatorlarni hammasi shu yerda joylashgan. Kirasiz, olasiz, ishlatasiz. Buni hech qanaqa muammosi yo'q. Hech kim sizdan bu yerda pul so'ramaydi. Keyingisi support and resistance. Bitta yaxshi do'stimiz bizga shu narsani taqdim qilgan. Sizga ham shu narsani adresi taqdim qilamiz. То есть Instagramini rasmga olib, kichkina screenshot qilib bo'lib qo'yib qo'yishgan. Aynan yozilishi qanaqa bo'lishi, qanaqa ko'rinishda bo'ladi. То есть bitta asosiy asosiy qarash pivot nuqtalariga, pivot burilishlari va shunga o'xshagan to'xtalishlar, maksimum va minimumlar hammasi mana shu yerda chiziladi. Bu ham bitta foydali indikatorlardan bittasi. Qanday olish xuddi shunaqa. Yana bitta zip arxiv, mana .zip deb yozib qo'ygan-ku, o'sha narsani yana skachat qilasiz, bo'yagidek ochasiz, qanday ustanovka qilishni bilasiz degan umiddaman. Endi qarang, auto trend lines. Hammasiga to'xtamaymiz hozir. Trend liniyalar nimaligini bilmasangiz yoki trend liniyani chizishga erinsangiz, mana bu yerda nima bir qir paytda prosta mana shu indikator yo'q qo'yasiz, sizning o'rningizga hamma kichkina va katta trendlarni o'rningizga chizib berib o'tadi. Qatnov olishni uje bilasiz. Zip arxiv ochasiz, ustanovka qilasiz, ishlatasiz. Keyingisi price action. Price action deb bizda nima? Sochim bitta buqa yutishi yoki bo'lsam bullish engulfing pattern paydo bo'ladi. Keyingi harakat retest, aynan mana shu nuqtani retestida open price ko'rsam bitta ochilish nuqtasini belgilab turibdi. Birinchi minimum profit, minimum profit endi birinchi harakat. Bitta siz agar binariy opsion ishlayotgan bo'lsangiz, minimum profit sizga yetib ortadi, chunki siz yo'nalishingizda narx bir qadamgina, kichkina qadam qo'ysa ham siz уже yutuqdasiz. Agar forex ishlayotgan bo'lsangiz, siz уже yuqoriroq profitlarni olish harakat qilishni boshlaysiz, chunki bitta mana bu profit yo'li sizni brokerga to'laydigan komissiya summasini qoplaydi xolos. Keyingisi уже 0 bilan chiqasiz, keyingisi уже chista sizga foydangiz bo'ladi. Oddiy sizga misol. То есть grafikdagi sham patternlarni topib, sizga avtomatik tarzda sizga chizib beradi, siz mashinaga qarab, vaqtingizni ko'p sarflamasdan, erinmasdan mashinani foydalanishingiz mumkin. Eng zo'r usuli bu sham patternlar aynan oddiy qilib mana bu support zonasida yoki bo'lmasam resistance zonasida chiziladi. Chunki bilamiz, har bitta patternni faqat biz resistance va super zonalarida ishlatamiz. Sizga ham shu narsani maslahat beraman. Уже bu indikator algoritmi shunaqa mo'ljallangan. То есть qayerdadir o'rtaroqda siz bu narsani uchratmaysiz. Kamdan-kam signal beradi, но o'ziga yarasha kuchli signallarni beradi. Mana hozir ko'rayotganingizga o'xshab. Xo'p, orqaga qaytamiz, price action indikator va yana bittasi trading session. Так, sessiya nimaligini bilasiz. Savdo sessiyalari. To'rtta bo'ladi. Bu Tinch okeani sessiyasi, Osiyo, Yevropa, Amerika sessiyasi. Xuddi shu narsalarni sizning o'rningizga mataq xirra bo'lib qolgan mayli, xafa bo'lmaysiz. Bitta shularni hammasini mana qarang. Nimaga aynan savdo sessiyalariga ahamiyat berishi shart deyman. Mana bitta London, New York sessiyalari ochilib, уже bu yopilayotgan paytida, Tokyo sessiyasi ochilgan paytida, bitta bizda nima bo'ldi? Narx pasayishi boshlanyapti. Keyin London sessiyasi ochilgan paytda bu narsani yana ushlayotdi, o'zi tarafiga o'tyapti. Keyin Amerika sessiyasi va shu bilan birga Amerika sessiyasida biroz konsolidatsiya holati harakati to'xtalyapti, ozgina o'ziga keltiryapti bunaqa tushishdan keyin. То есть savdo sessiyalarini har safar soatingizga yoki bo'lmasam elektron qatandir saytlardan qidirmaysizda, indikator uladingiz, ishlatdingiz, mazza qildingiz. Olasiz, ishlatasiz. Mana sizga yana bitta sovg'a. Bu indikatorlar hozir bundan ham ko'p, mingtadan oshiq indikator bor. Qatdan olish, nima qilish, siz boshingizni achitib tashlamang. Prosta bu kichkina yordamchilar sizga. Yordamchining ichida yordamchi demoqchiman. Orqaga qaytamiz. Indikatorlar haqida bildingiz deb umid qilaman. Так, biz hozir darslarni kirmadik, forex brokerlar va indikatorlarni ko'rdik. Keling endi forex saytlarga kiramiz. Keling hozir do'stlar, hammasiga kirib chiqmaylik-da. Bilasiz, TradingView nimaligi, investing nimaligini bilasiz. Так, FinWiz hammasi bizga forex va forexdan tashqari ekonomik yangiliklar va bizga kerakli statistikalarni bizga beradi. Masalan, FinWizga o'tadigan bo'lsangiz, siz mana bu yerda informatsiyani bosasiz. Bu yerda Data Trader, FinWiz qimmatli qog'ozlar bozorini tahlil qilish uchun va hokazo va hokazo hammasini o'zingiz o'qib olasiz. Men hozir bu narsani to'xtalmayman. Mana bu knopkani yoki bo'lmasa yuqoridagi knopkani bu yerda pastda ko'rdingizmi? Strelochka bor. Bu demak, sizni boshqa saytga olib o'tadi. Demak, bu yerda ссылка bor. Ссылка bu link. Linkni bosasiz, peritini bosasiz, peritini bosganingizda siz mana bunaqa saytga tushasiz. Misol uchun bu yoqqa o'tdingiz. Siz bitta misol uchun Microsoft, Apple va hokazo Google, Amazon, Tesla, Nvidia hamma katta kompaniyalar va kichkinaroq kompaniyalarni foydasi, kapitalizatsiyasi va hokazo hamma narsasini ko'rishingiz mumkin. Yana sizga yordamchi bitta o'zbekchaga perevod qilish imkoniyati bor. Qatidadir, qanaqadir. Shuncha olish xohlasangiz, perevod qilasiz, ishlatasiz. Omadingiz bersin bitta. Orqaga qaytamiz, keling hammasiga to'xtalmaylik, hozir bitta nima qilamiz, chunki ko'payib ketadi. Chunki sizga informatsiya bo'limini agar ma'lumot kerak bo'lsa, info tugmasini bu
foydalaning deb aytib qo'ygan. Infoni bosasiz, nima haqidaligini tushunib olasiz. Mana bu tepada ham yozib qo'ygan Forex saytlar, Forex saytlar bu yor to'g'riroq qilib Forexga yordamchi saytlar deb yozsak bo'lardi. Prosta cho'zilib ketardi. Sig'may qolishi ham mumkin. Oddiy qilib Forex saytlar. Siz tushundingiz, men tushundim. Demak, hammasi yaxshi. Orqaga qaytamiz. Yana bir vaqt qaytamiz. Saytlarni tugatdik. Forex akademiyasi. Keling, qanaqa akademiyani biz tayyorlaganimizni 2 marta bosib. Endi Forex asoslarini bosaylik. Forex asoslari. Tak 1 2 3 4 5 6 7 8 ta 8 ta tugma bor. 8 ta tugma bizga nima beradi? 8 ta tugmaning ichida har birta tugmaning ichida 50 tadan ma'lumot bor. 50 tadan mana bunaqa bo'lim bor. Keling, hozir siz bilan oddiy qilib yo'qotishlarga yo'l qo'ymaslik uchun shu haqida ma'lumotni olmoqchimiz, misol uchun bosasiz, bitta sizga qachon yo'qotishlarga yo'l qo'ymaslik uchun Forex bilan savdo qilmaslik yaxshiroq. To'g'ri, qaysi vaqt ishlamaslik ma'qulligi haqida yozib berilgan. Hammasi ochiq manbalardan olingan. Hech kim sizga bu narsani qatta oldi, nimaga olsan deb aytishga haqqi yo'q. Sizga hech kim buni sotishga haqqi yo'q. Siz esingizda bo'lsin. Qanaqadir info tsigan sizga nimadir sotmoqchi bo'layotgan bo'lsa, tuflashni bilasizmi? Prem tuflashni bilasizmi? Prem mushini qilib yaqinlash uchun desa. Xullas, Forex investorlar, Forex price action indikatorlar haqida, Forex texnik tahlil, savdosi haqida juda ko'p yozilgan, Forex asoslari haqida. Xullas, jigarim, hammasini o'zingiz ko'rib chiqasiz. Har birtasida 50 tadan ma'lumot bor. Hozir har birtasiga to'xtaladigan bo'lsa, biz bu videoni anaqasi qolmaydi. Misol uchun hozir qarang, mana bu bo'limni bosdingiz, har birtasi agar chiqib ketmoqchi bo'lsangiz, mana bu narsani o'chirishingiz kerak. Yoki bo'lmasam bosdingiz deylik. O'chirishga bo'lmasa, mana bitta krestik bor. Krestik 2 marta bosasiz. Krestik endan bu X 2 marta bosasiz bo'ldi. Bu o'chadi. Demak, siz informatsion knopkalardan foydalanishingiz mumkin. Mana bunaqa narsa chiqib qolsa, xafa bo'lmay, ahamiyat bermay, yana bir marta nazarni bosasiz. Yana bir marta orqaga qaytamiz. Bo'ldi. Mana bu kichkina bug'ni qanday olib tashlashni hali tushunganimiz yo'q. Shunga aybga bermang, do'stim. Demak, biz hozir siz bilan saytlarni, akademiyani ko'rdik. Keling, kutubxonaga o'tamiz. Akademiya boshqa narsa, kutubxona boshqa narsa. Kutubxonada realni katta kitoblar bor. Так, keling, hozir shu yerda .i degan narsani qo'yib qo'ymoqchiman. Bu degani, hozir har birta kitob ruschada. Hozir shu yerda sizga murojaat qilmoqchiman, do'stim. Misol uchun aynan siz bo'lishingiz mumkin, mana shu narsani yordam beradigan. Agar shu kitoblarni o'zbekchaga pervod qilishga erinmasangiz, chista mana o'zimga SMS qilib yozing. Nadosh, men ham bizani bolalarga, umuman hammaga foydam tegishini xohlayman, yordam berishini xohlayman deb yozsangiz, men sizga juda ham minnatdor bo'lardim. Aytmoqchimanki, mana bu ruscha versiyasi qoladi, mana shu ruscha versiyasi ham qoladi, original versiyasi va yoniga, misol uchun alohida yana bitta versiyasini o'zbekcha qatorni qo'shib qo'yamiz. To'g'ri, o'zbekcha kitoblarni qatorni qo'shib qo'yamiz. Xullas, kelin buni qilamiz. Так, hamma biladigan adashim, mana bunaqa videoda, bitta videoda misol uchun Poker Lajutsov degan kitobni sizga aytdim. Так, endi nima qilamiz bu yerda? Orqaga chiqishimiz mumkin yoki bo'lsa mana PDF formatda olishimiz mumkin. PDF formatda otkrit pomoshchini bosamiz yoki bo'lmasam, так, kimda Adobe Acrobat bo'lsa shunda ko'rish mumkin yoki bo'lmasam Yandex yoki Google'dan bemalol ko'rish mumkin. Bu hech qanaqa muammo bo'lmaydigan umiddaman. Keling, endi hozir kitoblarga ko'p to'xtalmaymiz. Kitoblarni o'zingiz maza qilib, skachat qilib, ruschani tushunsangiz bemalol oling. Har birta bo'limda 50 tadan kitob bor. Adashmayotgan bo'lsam, agar hammasiga 50 tadan qo'yishgan bo'lsa bo'ldi. To'g'risi, men bu narsani aytganman, lekin o'zim hali to'g'ri oxirigacha tekshirib chiqqanim yo'q. Hozir siz bilan birma-bir ko'rib chiqaman siz bilan. Hozir ko'rdingizmi, boya aybini ham siz bilan birga ko'rdim, topdim. Demak, mana rasmi chiqdi. Hozir pokasto bizga kitobni o'zi kelmadi. Bu narsani ham to'g'rilashimiz kerak, demak. Yana bir marta nazarda bo'lsangiz. Mayli, bu narsani yozib qo'yaman. Hozir agar mana shunaqa to'xtalishlar bo'ladigan bo'lsa, dado mana shunaqa xatolar bo'ldi. Nima qilish kerak? Tushuntiring, men tushunmayman, to'xtalib qoldi desiz. Demak, chex yordamga yoki bo'lmasam aytaman, bolalar shu to'sida to'g'rilab ketadi. Siz yordam bergan bo'lasiz, nafaqat o'zingizga, ham sizdan keyin kirayotgan ukalaringiz, yo'sinlaringiz, akalaringiz, opalaringizga, hammasiga yordam berayotgan bo'lasiz. Shuning uchun o'zingizni hissingizni qo'shishdan hech ham uyalmang, hech kim sizni urushmaydi. Так, Forex kitobxonasini tushundingiz degan umiddaman. Lug'atga o'tamiz. Forex lug'at A'dan to'zetgacha hamma xulosa topilgan ma'lumotlar bo'lsa, то есть qo'ldan kelgancha bolalar to'ldirishdi. Mana bu narsaga qaraganim yo'q, to'g'risi open yoki OMR nimalik haqida. Ummon reali. Mayli, bu narsani hali to'g'rilaymiz, может быть, oldindan aytmoqchi emasman. Yana bularni mukammallashtirish uchun boshqacha usul ham bo'ladi.
oldindan bu narsalarni sizga sotib qo'ymoqchiman, chunki men boshqacha usulini xohlardim. Prosta tak olib o'qish, informatsiya Wikipedia'dan yoki bo'lmasam boshqa joydan olishingiz mumkin, no botni ichida bo'lganini ma'qul demoqchiman. Kirdingiz, oldingiz, o'qidingiz, ishlatdingiz. Bularni hammasini sal boshqacha usulda qilib ko'rsataman. Hozircha mana shu usuldan foydalanib turishingiz mumkin. Orqaga qaytamiz. Demak, sham patternlari. Так, в этой шам паттернлары да бізі тренда уметь шы. Так. Болны ищу роли я сашыпты. Так, шам паттернлары. Хамасы жүйеде ішілаватты, кнопкалары чықватты. Бетті хамасы бор. Йозылышы, хамасы торы, орғай қайдамыз. Енді бұқа тренда узгаршы. Сез өткен бұл сіз хамасы... нормальный тезлик де шлёвате. Сразу это вот мочима, агер мам накасал кот шлёбусы, бір марта удасызу, же у нарса икинчи марта тезрок юкленады. То есть, бот озучон сзы ханака активлигизы бахолиды, агер саз актив бусиз, хардуем фойдаланасыз шу нарсалада, бот сзге илоджи борча купрок активликны инконятыны бера, то есть тезликны ошара беру рады. Агер саз бір кун фойдаланы, 10 кун тэшап койы, вёки брой тэшап койсиз, кенги сафар кырген изы кот шы башласы, хапа бол бутырми. Шыну сразу олдандан это вот мочима, шу джой келген пайтыда. Хамасы жүкіленуатты, хамасы жойды, мысал үшін инвертед, хаммер, дискері болғы, хамасы жойды, кнопкалар ішілуатты. Болды, мана сізге ердамчы, мана сізге ердамчы. Бетті уже бізге іш нәрсі қолмады. Так, қозы ұзым үшін езіп қойдым, күтіқонаны біттік шырш керек, қайсыдыр китоблы бізге кемады, адышмасам. Так, майлы, бетке қозы тоқталмеймізі. Так, келе, может быть, бұд азгені қайсарлық қойдыңдар. Яна бір марта босылышы шын арсаным. Мана. Бұд просто қайсарлық қойды. Қайты тұрып, яна бір марта кіріші өзі етады. Құлас, скачатты босасыз. 8 мегабайтлы китап. Открываем. Так, бұланы өчірамызы. Так, мана сізге. Фақат русча, достым. Қапа болмай, русча. Яна айтама, кімдір ордан беріші, қоқыласа ұзыны қысасыны қошышыны қоқыласы, сіз үшін мақсус қылып, бірінші қатор рус деп өзамызы, русча деп өзамызы, екінші қатор өзбекші. Тепасыге сіз инстаграмизмі, телеграмизмі, сіз ордамызды берілген, екен өз информацияны, қаторады информацияны болсы, сол үшін келім нақыламызы. Инфоны болсығанда, сол үшін бұ болым, шу-шу одам tomonidan yordam bergan odam tarafidan yaratilgan va hamma kitoblar shu odam tarafidan tarjima qilingan deb yozib yoki bo'lmasam siz Instagramingiz, Telegramingiz, qaysi YouTube kanalingiz bo'ladimi, hammasini yozib qoldiraman. Asosiysi siz xursand bo'lsangiz va yordam istaysa hammaga foyda bo'ladi. Nafaqat sizga, nafaqat menga, nafaqat kichkina grupga, butun o'zbek bolalar, qizlar uchun, hamma treyderlar uchun foyda bo'ladi. Asosiysi erinchoq bo'lmasangiz bo'lgani. Orqaga qaytamiz. Так, кутхонаны көрдейік. Деме, ішкім айвы йоқ, ішкім бұл үшін атата қылыш керек маңыз, орғайға айтамыз. Так, болды, форекс үшін дейік сіз бұна. Лоббиге шығамыз, криптеге кірамызы. Криптеде дарсылы. Так, атата қылыш керек, деме. Криптаны қалы дарсыларына юкілешмеген. Деме, болды қалы дарсыларына оқыр кечен тәрлі болышмеген. Чүнкі ө темалы сал оғыр, чүкір, екі болмасам, манда өчілмөтті. Крипте сайт. Крипте сайтланы 2 марта бостым. 2 мартадан шығып тұрдықан, орқай қайтамыз. Бір марты бостым. Тез көрдіңіз ма, кірген еш сары, мысал үшін орқай қайттым. Әді крипті сайты болсам, сразу ұтуатты. То есть, қоты іш деген, күті іш деген нәрсе йоқ. Почти миллисекундлі ұттады, сразу сізді пайда болды. Бұл гапымы, олдыңге чат-боттан фойдаланген болды. Жүдейм яқшын шәчі кетті. Кәміді бітті бөлімден екінші бөлімшеге ұтыш үшін, бітті 1-2 секунд күші кереді. Бетті бұлса, прям секунды. Прям миллисекунды. То есть, CoinMarketCap. Так, CoinMarketCap. На малеге хақыда информацияны босасыз, на малеге хақыда оқисыз. Coin 2 марта босы барды. Мен? Құлас машинақ кішкені глюк болы деген мұса ахамет бермесіз, чүнке қосы еңгі серверді болы қанақа дұры кодын алмаштырса, машинақ кішкені глюклі болып қолышы мүмкін. Бұ құрқымчілі жой йоқ, сізге ешқанақ зарары йоқ, тайс азгені чүмей қолышыз мүмкін. Чүнке отырамен құрқымен бұзылген йоқ, сізден бұзғаныз йоқ, шынарсаны беймалы фойдалан өрейін. Бұны бұз үшін қалы аңша қарекет қолыш керек, чүнке қорқмасына фойдалан өресіз. Деме, CoinMarketCap. Бетті сіз бор, дүниедегі бор криптовалюталарын хамасыны тахлили, уланы, агер өзбекшеге перевод қылмақшы бұл сез, мана сізге өзбекшеге перевод қылас, категориялары, DeFi, NFT, мотиват, хамасыны бөлімлеген бөліп берады. Бозар капитализациясы, ва хачымы, 24 соғыт ішедеге хамасыны перевод қылып, өзі көрішіз мүмкін. Осы, бұн арсынге тоқталмеймізі, орқай қайтамызы. Так, бәттем хамасы шо, бәттем 3D view бор, чүнкі бізі
ахамет берген бұл сөз бинари дейм, форекс дейм, крипто дейм, трейдинг вью бор. Чүнкі хама жөйді бізді трейдинг вьюны іштетемзі. Чтобы сіз өтті екі бұтті адашып болып, қыдырып юрмаслигіз үшін хама жөйге трейдинг вьюны жөйләштіршке харекет қылдик. Болды, бетті қозы хама сен кірмейміз қоба, крипто баблске кірелік мәлі. Ma'lumot bo'lsa degan bo'lsa, kripto bablus nimaligi haqida ma'lumot qoldirilgan. Endi umumiy ma'lumot stil chiqqan ko'rasizmi? Bu bizani boshqa saytga aynan mana shu link bildiradi. Linkdan o'ta degan bo'lsa, kripto bablusga chiqamiz. Mana shu kripto bablusni chiqargan odam, yaratgan yaratuvchisi pastda yozilgan, o'zir ismini yo'q shu odammi? Tak. Tak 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 tak. Qatti edi bu odammi? Shu tepadanmi? Xullas, mayli mana shu yaratuvchisi bizga qanaqa bitta yozilgan-ku. Tak, kriptovalyuta bozorini xususiyatlari. Mayli, hozir ko'zim chetda ko'rmayapti, esimdan ham chiqib qoldi shu odamning ismi. Mayli, shu odam va shu yaratuvchiligi kattadan katta rahmat, shu bilan bizga shunchalik ko'zni qamashtiradigan darajada imkoniyat, to есть bizga chiroyli qilib interfeys yaratib qo'yishgan. Orqaga qaytamiz. Endi Крипто академиясы экрамызы. Бетті қарай. 1, 2, 3, 5, 6, 7-ті болым бор. Деме 7-ті болым. Бұл қарбітесті 50-тіден. Так, 350-ті сізге қысқа малымат берілген китапчелі бор. Китапчелі, екі бұмысам информацион сахифалі дізей болады. Космос атом шибаны ма бұл шибаны бос селі келім. Шиба. Так, ман бұл. Босамыз. Мана сізге шибаны ма. Hammas haqida yozilgan o'zbekchaga tarjima qilingan bo'lligi kattadan katta rahmat hammasini erinmasdan sizga bitta joyga yig'ib hammasini chiroyli qilib taxlab polkama polka hammasini joylashtirgani uchun kattadan katta rahmat ertaga ularga minnatdorchilik sizga mani nomimdan minnatdorchilik etib qo'yaman hozir siz bilan birga ko'p joyini birga siz bilan o'tyapman shunga mani ham xursandchiligimni men bilan birga qabul qilasiz degan umiddaman. To есть bu narsa bizga juda ham katta imkoniyat beradi. Tasavvur qiling, telefoningizda bitta chatbotni o'zida shuncha ma'lumot. Bu mo'jizani o'zi. To есть informatsiyani bo'lsangiz, tepada aytib qo'ygan. Kriptovalyuta unga oid bo'lgan hamma ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Foydalanish uchun yuqoridagi tugmalarni biriga bosing. Bizda bo'lsa bu yerda chiqib ketishi bo'lsamiz. Kriptokutubxona. Kriptokutubxonada informatsiya kutubxonada foydalanish uchun yuqoridagi tugmalarni birini bosasiz, kitoblarni o'qish uchun Readaria programmasidan foydalanishni maslahat beraman. Demak, mana bu yerda Play Marketni ko'ryapsiz. Play Marketga o'tsangiz, bizda bo'pti Play Marketga o'tinglar. Mana bunaqa kitob o'qiydigan interfeysi mana bunaqa bo'ladi. Adashmasam, mana shunaqa bo'ladi. To'g'ri, kitoblar bo'lim-bo'lim bo'ladi. Ochasiz, bemalol o'qishingiz mumkin. To'g'ri, rangini o'zgartirishingiz mumkin, kattaligi, kichikligini mana bunaqa qora qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam oq qilishingiz mumkin. Xullas, elektron kitoblarni o'qish uchun foydali programma. Shuna telefonimda men ham foydalanaman, bo'lsa ham foydalanishadi. O'ylaymanki, sizga ham foydasi juda ham zo'r bo'ladi. CryptoBooks'ga kiramiz. Yana bitta narsa. Bu yerda ham xuddi shu narsa. CryptoBooks. Masalan, bu yerda faqat ruscha, bu yerda ham inglizcha kitoblar bor. Masalan, hozir mana bosinglar. Bitcoin standart. Hammasi inglizcha, ko'pchilik inglizcha, chunki hali ruschada, o'zbekchada bunaqa narsalarni to'g'irlaydigan hamsalasi bor odamlar kam. Bitta mana qo'lim bu narsaga yetmaydi yoki bo'lmasa men yonimda yuradigan bo'ldi. Ularning ham o'zlariga yarasha tashvishlari bor. Prosta mana aytgan gapimga yo'q deya olmaganligi uchun hammasi aynan bizani yangi va umuman biz bilan birga podpishiklarimiz hali bo'lmagan paytda biz bilan birga boshlagan, kanalni rivojlanishiga imkoniyat yaratgan va biz bilan birga boshidan yurib kelayotgan bo'ldi. Mana shu narsa yaratishimizni kutishyapti deganim uchun bo'ldi. Shu narsani yaratishga harakat qilishdi tezroq, hammasini minimalistik tarzda hamma joyda yoyib tashlamagan, ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, hammasi polkama polka joylashgan. Nima diqqatda yurganingizni adashib qolmaysiz. Keling, misol uchun kripto lug'atga kiramiz. Kutubxonani ko'rdik, endi lug'atga o'tamiz. Qatta yurganingizni adashib qolmaysiz. Misol uchun Любо бит кнопкани босамиз. Албетта криптога, криптони ҳали тўлдиришмапти. Ичо ертага, значит, ёки индинга тўлдиришади. То есть бу сразу айтаман, бу якуни версияси эмас. Бу нарса тўхтамайди. Бу нарса тугамайди. То есть бу ерда информация яна ва яна, яна ва яна тўлиб бораверади. Агар сиз ўзингиз ёрдамингиз билан бизга яна қўшимча маълумотлар бериш хоҳласангиз, сиз ўзингиз дадош мана мана қандай нарса бор, орқага қайтамиз, лоббига чиқамиз. Демак, қайтарамиз. Binary Forex Crypto Box Info Tech Yordam. Ҳаммаси оддий ва тушунарли. Энг асосийси мошин қилиб ҳаммаси терилган. Боллига, ясаган боллига ва mani qo'llab-quvvatlagan asosiysi sizlarga kattadan katta rahmat. Chunki biz sizni xohishingizdan kelib chiqib, umumiy yordamchini yasadik.
Endi keling qisqacha hozir videoni tugatishimizdan oldin qisqacha. Agar siz shu chatbotni yana rivojlanishi va yana qo'shimcha ma'lumotlar to'lishini xohlasangiz, iloji boricha shu chatbotni yaqinlaringiz yoki bo'lmasam qanaqadir qo'shimcha darslar qidirayotgan bo'lligi to'xta Dado Trader bilaman. O'sha bolani darslaridan men ham o'tganman. Mana shu narsalarni men ko'ryapman. Mana narsadan o'qib ko'r, bilib ko'r. Atvichay deydi 10-chi videodan keyin shu bola уже biladi, что инфоциганлиги пулини olib borib berish bu noto'g'ri. Bitta narsa aytaman. Инфоциганларни boyitadigan narsa bu sizlar. Tasavvur qilinglar bitta mashina. Инфоциганлар bu to'ymaydigan mashina. Buni yurish uchun siz benzin qo'yib turishingiz kerak. Benzinga soqqani kim beradi? Конечно, siz berasiz. Hech qachon ertangi kunga o'zingizga bo'lgan ishonchingizni yo'qotmang. Kecha men o'tgan kuni eshitib qoldim. Motivatsiya degan narsa tufta narsa deb eshitib qoldim bittasini. Ну, ман учун мотивация бу ҳаётга эртанги кунга умид деган нарса. Агар сиз, мисол учун мотивация йўқолиб қолди ёки бўлмаса мотивация етмаётди деган маънода гапирадиган бўлсангиз, мотивация бу худди сизга эрталабдан турасиз-у, юзингиз йувасиз, чиз йувасиз, йувинасиз, худди шунақа нарса бўлиш керак. Эрталабдан мошина битта мотивацияни олишингиз керак ўзингиз учун. Bugungi kunga bo'lgan ishtiyoqingiz, hayajoningiz, ertangi kunga bo'lgan niyatingiz, orzularingiz sizni o'rningizdan pushkaga o'xshab turg'izishi kerak. Mana shunaqa narsa motivatsiya. Bir marta oldingiz bog'cha paytida, endi bo'ldi bir umrga sizga shu motivatsiya bo'ladi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Ayting, men uchun nima motivatsiya? Men uchun sizlar do'stlar, motivatsiya sizlar. Daже ko'rsatishim mumkin. Albatta ko'rasizmi bu значок? Bitta har bittalarni men uchun yozgan qaynoq kommentariyalarni hammasini screenshot qilib, o'zim uchun olib qo'yaman. Har safar men ham odamman. Meni ham nastroyim 180 gradusga o'zgarib turadigan holatlar bo'ladi. Qiyinchiliklar bo'ladi. Hammamiz odamiz. Mana shu kommentariyalarni o'qiganim sari men o'zimga to'g'risi rasman shunaqa xuddi anuchi atomni kreyserga o'xshab energiya olaman. Bo'ldi, menga sizlar motivatsiya sizlar. Mani motivatsiyam sizlar. Agar men sizlar uchun qanaqadir motivatsiya bo'ladigan bo'lsam, demak biz P2P oddiy treyderlarni slengini ishlatadigan bo'lsak P2P. Men ham foydada, siz ham foydada. To есть men sizdan motivatsiya olaman, siz menga motivatsiya berasiz, men ham sizga foyda va motivatsiya beraman. Hammangizga bor yilingizga shukr jigarlarim. Hozir endi yaqinda qildim chunki ozgina sog'ayishga to'g'ri kelib qoldi. Hammasini bundan oldingi kommentariyalarni ham hammasini qo'shishim kerak. Ну, o'ylaymanki, bu kommentariyalar oxirgi emas. Shuning uchun hammamizni bu hayotda omadimizni bersin. Oramizni, kurugimizni kengaysin. Bizani bolalarni hammasini imkoniyati kengaysin. Har doim shunchalarda puli bo'lsin. Birovlarni oldida bo'yiniga, bir-bir bo'yiniga o'tib ketmasligini xohlayman. Tezroq ozodlikka chiqishingizni xohlayman. Kim gapimni to'g'ri tushungan bo'lsa, to'g'ri tushundi. Ozodlik bu bugun nima qilishingizni o'zingiz hal qilishingiz. Soqqa masalasida problema bo'lmasligingizni xohlayman. Bo'ldi, mening niyatim shu. Agar kimdadir kim ertaga mana mana shu darslarim yoki bo'lmasa mana shu yordamim deb hisoblaysizmi, mushni natijalarga erishsa, menga hech qanaqa sizni qo'shimcha foizlaringiz yoki puliz kerak emas. Mandan 100 barobar, 1000 barobar, million barobar ko'proq foydada bo'lishingizni tilayman. Yo'llarda ixtiyot bo'lib yuringlar. Yo'ldan o'tganda kichkinalarni, yoningizda kichkinalarni ko'rib qolsangiz, qo'lidan ushlab o'tinglar. Mashinada yursangiz, obязательно remellarni taqib yuringlar. Joningiz omon bo'lsa, siz bilan Dado bo'ldi.